Dasturimiz davom etadi. Aholining kadastr sohasidagi murojaatlarini ko'rib chiqish maqsadida Davlat soliq qo'mitasi huzuridagi kadastr agentligi va Davlat kadastrlar palatasi Toshkent viloyati boshqarmasi rahbarlari ishtirokida sayyor qabul o'tkazildi. Unda Bekobod shahar va Bekobod tuman fuqarolari ishtirok etdi. Qabul davomida ko'rib chiqilgan masalalar aholi murojaatlari haqida Gulnora Qoraboyeva so'z yuritadi. Joriy yilning 23-iyul kuni aholi murojaatlari bilan ishlash tizimini mutlaqo yangicha tashkil qilish chora-tadbirlariga bag'ishlab o'tkazilgan video selektor yig'ilishida davlatimiz rahbari tomonidan kadastr masalalariga oid qator vazifalar belgilab berildi. Ularning ijrosini ta'minlash maqsadida kadastr agentligi va Davlat kadastrlari palatasining Toshkent viloyati boshqarmalari tomonidan ishchi guruh tuzilib, hududlarda aholining mavjud muammolarini o'rganish ishlari yo'lga qo'yildi. Har bir tumanimizda, har bir mahallada mahallabay ishlash xonadonboy ishlash tizimini yo'lga qo'yganmiz. Kadastr xizmatini ko'rsatishda nima muammolar bor? Nima muammolarga duch kelinyapti? O'sha masalalarni joyida yechish bo'yicha har bitta mahalladagi mutaxassislarimiz ish olib bormoqda. Hozirgacha bizda Angren shahar, Ohangaron tuman shahar, lekin Yuqori Chirchiq tumanlarida sayyor qabullar o'tkazib kelyapmiz. Bekobod tumani Zafar shaharchasida istiqomat qiluvchi Minnavar Omonovani ko'p yillardan buyon o'z uyiga egalik huquqi yo'qligi qiynab keladi. Sayyor qabulda u shu kungacha ko'plab idoralarga murojaat qilgan bo'lsa-da, muammosi hal bo'lmayotganligini bildirdi. Menga ko'p nalog keldi. Xalq sud qilib uchastkamiz hammasi bir xil hamma qo'shilardi. O'shanga kadastr qildiringlar dedi, kadastr qildirdi. 1,135,000. Endi hokimiyatdan ham yana hujjatlar kerak ekan. Unga ham 1,5 million, 2 million pul ketar ekan. Endi menga meni unaqangi nimam yo'q. Qurbim yetmaydi unaqangi qildirishga. Endi shunga iltimos menga yordam bersanglar. Bitta ariza qilasiz bizani filialga. Davlat kadastrlari palatasini filialga ariza qilsalar, asosga mana bu hujjatni olinsa, menimcha o'sha 7 sotigini hammasini o'zining o'z boshimchaga qo'yilgan. Shunda 6 sotigiga huquqiy asos vujudga keladi. Huquqiy asosi bizga o'sha Zafar shaharchasini ma'lumotnomasi hamda arxiv ma'lumotnomasi asosida o'sha elektron ma'lumotlar bazasiga bu danni kiritib qo'yamiz. Orzugul Ashraliyeva esa kadastr hujjatini rasmiylashtirish bo'yicha muammosi borligini bildirdi. Yer mol bo'yicha yana kim murojaatga keldim, shu haftadan oxirgacha hal qilib berishamiz deyapti. Qanaqa muammoingiz bor? Qo'ni qo'shni bo'yicha yer muammosida. Biz o'zimiz kadastr bo'yicha u yer bizniki. Ozgina yer bor, anunda o'sha oshxonamizni buzib, ularga yarimini berishimiz kerak ekan. Ular bizni yer deyapti. Biz nalog to'layapsizlar, mas deb urush janjal ertalab ham shuning orqasidan urush deydi. O'sha masala bo'yicha kelganmi? Mana shu haftadan oxirigacha hal qilib berishamiz dedi. Sayyor qabulga kelgan Sevara Janiyevaning ham uy hujjatlari bilan bog'liq muammosi bor. Lekin uning eng katta muammosi hovlisiga kirish uchun yo'l yo'q. Men nalog to'lab kelgan joyga meni yo'limni yo'q qilib, yonimdagi qo'shnim o'rtaga fundament tashlab qo'ydi. Endi hozir meni yo'lim qaray, maytda chasti devori bor. Chasti devori yonida oldimda naqada o'ragan zagorodka bilan. Beton qilib o'raganda ular chastda chiqadi, komandir aytadi. Chastga opa yaqin yurmang, bolalaringiz ham yurmasin. 3 metr buyoqda yursin dedi. Hozir chastni bu tomondan 3 metr, yo'limdan 3 metrsan, hozir meni yo'lim yo'q. Kirib o'tishga. Sizning ishingiz bizani idorada borib va sizni joyingizga chiqib o'rganadigan masala ekan. Bitta mutaxassis chiqib keladi hozir. Bundan tashqari sayyor qabulga fuqarolar fermer hamda dehqon xo'jaliklarini yuritish uchun yer maydoni ajratish, uy joy qurishga ruxsat berish kabi masalalar bilan ham murojaat qilishdi. Mas'ullar tomonidan aholining har bir murojaati tinglanib, ularga qonun doirasida ijobiy yechim topish yuzasidan amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar belgilab olindi. Gulnora Qoraboyeva, Ulug'bek Ulug'murodov, yoshlar.